Tomorqa va dehqon xo'jaliklarini yuritishni tashkil qilish va ularni rivojlantirish sohasidagi munosabatlarni tartibga solish maqsadida tomorqa va dehqon xo'jaliklari to'g'risida qonun qabul qilindi. Endilikda huquqiy me'yori hujjatlar asosida faoliyat yuritish asnosida oziq-ovqat mahsulotlarini ko'paytirish, eksport hajmini oshirishga e'tibor qaratiladi. Dehqon yoki tomorqachining o'zi ham yuridik shaxs sifatida imkoniyatlarga ega bo'ladi. Xorazm viloyati Shovot tumanida bo'lib o'tgan seminar qabul qilingan qonun mohiyatiga bag'ishlandi. Unda 5 tumanning qishloq xo'jaligi sohasi mutaxassislari ishtirok qildilar. Tomorqa xo'jaligi va dehqon xo'jaligi to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyati, undagi o'zgarishlar, yangi imkoniyatlar xususida fikr-mulohazalar bildirildi. Chindan ham, yangi qonunda dehqonlar uchun qator qulayliklar yaratilib, ularning huquqlarini himoya qilish borasida o'zgartirishlar mavjud. Bugungi kunda tomorqa xo'jaligi o'ziga xos mavqega ega. 1 aprel kuni prezidentimiz 2 qonunga qo'l qo'ydilar. Bu dehqon xo'jaligi to'g'risidagi qonun va tomorqa to'g'risidagi qonun. Dehqon xo'jalik to'g'risidagi qonun 98 yilda qabul qilingan edi va yangi tahrirda o'zgartirishlar kiritilgan holda mana shu qonun qaytadan qabul qilindi. Bu davrning talabi. Oldingi qonun bo'yicha yerlarni ikkilamchi ijaraga berish mumkin emas edi. Bu yangi qonunimizda qabul qilingan qonunda yerlarni ikkilamchi ijaraga berish masalalari ham ko'rib chiqilgan. Dehqon xo'jaliklari yer egalari 10 gektargacha bo'lgan yerni ikkilamchi ijaraga berish qonunda va qonun asosiy hujjatlarida belgilab berilgan. Dehqon xo'jaliklari yer egalari mana shu faqat o'zini oilasi bilan birgalikda qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirishga mo'ljallangan edi. Bu qonunimizda esa qo'shimcha ishchi kuchlardan ham foydalanish, yollanma ishchilardan foydalanish masalasi ham belgilangan. Agarda respublikada belgilangan bazaviy hisoblash miqdorini bir miqdori, ya'ni 245 ming so'm pul to'laydigan bo'lsa, 1 yillik staj hisoblanadi va keyinchalik mana shu fuqarolar pensiyaga chiqqan paytida albatta mana shu ish staji inobatga olinadi. Endilikda tomorqadan samarali foydalanishning monitoring yuritiladi. Unumli foydalanmaslik yoki e'tiborsizlik uchun ta'sirchan choralar ko'riladi, chunki davrning o'zi har bir qarich yerdan samarali foydalanishni taqozo qilmoqda. Bu demak, asosiy mana shu chiqarilayotgan qonunlarimiz yangi ishchi o'rinlari ochish, ish bilan ta'minlash va yerlardan yuqori hosil olish, mehnat unumdorligini oshirish, mahsuldorlikni oshirish va yetishtirilgan mahsulotni ko'paytirib, mahsulotni bozorlardagi stabil narxlarda, arzon baholarda yetishtirishga mo'ljallangan deb hisoblaymiz. Monitoring qilgan paytda yerlardan foydalanmay kelayotgan bo'lsa, yer solig'ini 3 barobar miqdorda to'lashi qonunda belgilab qo'yilgan. Bu degani, demak, o'sha yer tomorqani oldimi, tomorqadan yuqori hosil olib, mehnat qilib, o'zini ham boqish kerak va bozorga chiqarib mahsulot sotish kerak. Mana viloyatimiz bo'yicha 200 dan ziyod dehqon xo'jaliklari bor. Vaholanki, bugun 10 ming atrofida dehqon xo'jaliklari tashkil qilsa bo'ladi. Chunki xotirda o'tirgan joylar 2500 metrgacha yerlarda soliqni to'laydi. Undan ortiqqa soliq yo'q edi. Endi 1 gektar yerni o'zining nomiga rasmiylashtirib, shu yerlarda dehqon xo'jaliklari tashkil qilishi mumkin. Mana xuddi shuningdek Yangi bozor tumani misolida oladigan bo'lsak, 110 ta mototkultivator qilib kelib, tomorqa xizmatlari orqali fuqarolarga tarqatib beramiz. Dehqon xo'jaligi meros qilib qoldirilayotgan umrbod egalik qilish yoki ijara huquqi asosida dehqon xo'jaligi boshlig'iga berilgan yer uchastkasida qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirishni va realizatsiya qilishni xo'jalik a'zolarining shaxsiy mehnati asosida amalga oshiruvchi xo'jalikdir. O'z faoliyatini bog'dorchilik, uzumchilik yoki sabzavot, poliz va boshqa qishloq xo'jalik ekinlarini yetishtirishga ixtisoslashtirish asosida amalga oshiradi. Qabul qilingan qonun xo'jalik faoliyatini yanada rivojlantirish hisobiga eksport salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Endilikda tumanlarda dehqon xo'jaliklari soni yanada oshadi va ularga imkoniyatlar yaratib beriladi. Bundan dehqon ham, davlat ham manfaatdor. Maqsad xalq farovonligini ta'minlash. Shovot tumanida 26 mingdan ziyod tomorqa yer egalari bor. Ana shularda 4830 gektar yer maydoni mavjud. 16 ta tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati tashkil etilgan. Qunduz mahallasida o'tkazilgan amaliy seminarda fermer dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalari kengashi tuman bo'limi xodimlari va tomorqachilar ishtirok etdilar. Unda yerdan samarali foydalanish hamda sabzavot va poliz ekinlarini qay tarzda ekish kerakligi borasida mutaxassislar ko'rsatib berdilar. Ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olish imkoniyatiga ham ega bo'ldilar. Tumanimizda
rəhbərləri başçılığında işçi qrupu düzgənmiz. Bu sektor başçılığında işçi qruplarımız hər bir xanadana girib tamarka yerlərinin ekilişini, şübhələn bir gəlikdə tamarka yerləriyə qançəlik köçət gərək, qançəlik mineral ot gərək, şula bilən bir xata xısab kitablarını qılıb götürdülər. Bizə azı şula bilən bir gəlikdə şavad tumanımızda tamarka xizmət məsuliyyəti çəkləngən cəmiyyətlərini təşkil qılğanmız. Hər bir sektorumuza 4-dədən tamarka xizmətlərimiz təşkil qılınqan. Bu tamarka xizmətlərimiz hər bir xanadana girib, onlara əməli yardan bərib durub, mata kultuvatırlar bilən birgə, yerlərini şüdgər qılıb, həydəb, yerlərini təyəllib bərib yurtdurlar. Shukurjon Hasanova ham shu mahallada istiqomat qiladi. U ayollar daftariga kiritilgan. Yaqinda tuman hokimligi tomonidan tashkil etilgan tadbirkorlik va issiqxonachilikni tashkil qilish bo'yicha qisqa o'quv kurslarida o'qib, sertifikatga ega bo'ldi. Shundan so'ng fermer dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalari kengashi tomonidan ajratilgan 7 million kreditni olib, tomorqasida issiqxona tashkil etdi. Ko'rib turganingizdek, ko'chat yetishtirishni yo'lga qo'yib, hozirda daromadini oshirmoqda. Bog'imizni bir qarich yerinam bo'sh qo'ymay, har xil mevalarimiz bor, gilos, shaftoli, noklarni har xil turlari, anorlarimiz bor. Bu yil yana kredit olib, paniklarimizni kengaytirdik. Xudo xolasa, odamlara sifatli, yaxshi ko'chatlarni yetishtirib beramiz. Serhosil, kasalliklarga chidamli bo'lgan navlardan yetishtirib beramiz. Davlatimiz yana shunday imkoniyatlarni yaratib berib qo'ydi. Uyda bo'sh qolsa, haqqimiz yo'q. Kredit so'rasak, yana kredit berib turdi. Mening de uyda ishsiz o'tirganlar hammasiga maslahat beraman, kredit olib, shunday foydali ishlar bilan shug'ullansin. Yerni oltinga teng bilgan odamlar undan samarali foydalanishni ko'zlab dehqonchilik qilishmoqda. Mutaxassislar fikricha yerni daromad manbayiga aylantirib, nafaqat oilasiga, balki mamlakat iqtisodiyotiga, xususan oziq-ovqat xavfsizligiga hissa qo'shish mumkin. Joriy yilda birgina Xonqa tumanida 648 nafar fuqarolarga 17.5 milliard so'm imtiyozli kredit ajratilgan. Tumandagi temir daftar ayollar va yoshlar daftariga kiritilgan oilalarning tomorqasida mevali daraxt hamda sabzavot va poliz ko'chatlari bepul tarqatish va ekilishini ta'minlash maqsadida tumandagi 44 ta mahallalarda ro'yxat shakllantirilib, ushbu maqsadlarga 50 million so'm mablag' ajratilib, ushbu oilalarning tomorqasiga ekib berilmoqda. Tumandagi Guliston mahallasida yashovchi Nodira Sobirovaning 6 sotix tomorqasiga ham meva va sabzavot ko'chatlari Fermerlar kengash qoshidagi tomorqa xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan yetkazib berildi. Mana yordam qildilar, ko'chatlarni olib kelib berdilar. Oilamizga yaxshi daromad olish uchun yaxshi parvarishlab, mana shu yerda yaxshi hosil olamiz degan niyatdamiz. Bizning Xonqa tumanimizda temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari kiritilgan 946 ta kam ta'minlangan ehtiyojli xonadonlarga mevali va sabzavot ko'chatlari ekish uchun ushbu xonadonlar tomorqa yerlaridan samarali foydalanib daromad manbalariga ega bo'lish uchun tuman mahalliy byudjetining zaxira jamg'armasi mablag'lari hisobidan 50 million so'm mablag' ajratilib berildi. Bundan tashqari har bir oila tadbirkori davlat dasturi doirasida tumandagi fuqarolarga imtiyozli kreditlar ajratilib kelinmoqda. Asadbek Bog'ibekov ishsizligi bois yoshlar daftariga kiritilgan edi. Hunarmandchilik sirlarini o'rganib, u hozirda mebel ishlab chiqarishni yo'lga qo'ydi. Albatta, buning uchun har bir oila tadbirkor davlat dasturi doirasida kredit olgani qo'l kelib, ishini rivojlantiryapti. 21 yoshdaman. Shu mebelchilikni shu yosh vaqtimdan bana o'rganib yurdik. Mana o'zim ham hozirgi vaqtda kredit olib, o'zim ham alohida ish boshladim. Hozirda mana 2 nafar shayitim bor. Shogirdlarim bilan hozir buyurtma bo'yicha zakaz bo'yicha ishlab turibmiz. Kreditni ham o'z vaqtida to'lab qoryapmiz. Davlatimiz rahbarining oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish davlat dasturi doirasida amalga oshirilayotgan loyihalarni kreditlash tartibini takomillashtirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorning ijrosini ta'minlash borasida viloyatning barcha tumanlarida bunday misollar bor.